Yuguryapman, yuguryapman, yuguryapman. Men shunchaki davomiylik bilan. Men ko'ryapman sen yugurayotganingni, lekin xuddi Men orqaga qaytaman. ko'p odamlarga o'xshab ko'rinyapti, lekin sen orqasidan nima deganingni. Mana bu yerga kirchi. Nima qilibdi? Endi narvondan pastga tushchi. Qilib ol. Nima? Qani ko'ramiz, do'stlar, qaranglar. Massalom, nega bunday kichkinasan? Shoshma, bu qanday bo'ldi? Axir u yerda ozgina masofa bor edi-ku. Narvondan pastgacha. Shoshma, narvon qanday kichraydi? Ma bo'l, tepaga chiq. Deb shunchaki buni miyang ko'tara olmaydi. Shoshma, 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 bu qanday bo'ldi? Shoshma, bu narvon emas, lift shekilli. Nega yana kattalashdi? Qara, qara nima bo'ladi. Tushyapman, do'stlar, qani ko'ringlar, keling. Qani, oppa. Massalom. Nima? Ma qanday ekan? Qanday qilib sen kichrayapsan? Axir narvon kichraymayapti-ku. Xo'sh, to'g'ri-ku. Ma ha, bu illyuziyalar olami. Ma, bizning atrofimiz illyuziya. Ma, ketdik, bo'ldi. Yasima? Ha, ma keyingisi eshikni ochamiz. Ma, biz chiqdik. Qo'ziqorinli orolni xohlaysanmi? Ma, balki aylanishni xohlaysan. Oho. Ha, ma. Bu eshik umuman olganda shunchaki teshik. Orasida o'tsa Ha, bo'ladi. shunday, lekin mana bu yerdan orqaga qaytasan, zo'rmi? Ha, bu xuddi Garri Potterda teleportatsiya qiladigan eshik. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Bu juda ham zo'r. Akacha, bu yerda suvga yugurib bo'ladi. Bu haqiqiy suv illyuziya emas, hattoki suvga tushsak nimadir ham beray. Qani? Hech narsa bo'lmaydi, lekin bu suv mana bu yerda cho'kib ketishni mumkin. Ha, aniq. Dahshat, bu eshikni yo'qotmaslik kerak, yo'qsa qayta olmaymiz. Ha, do'stlar, muhimi eshikni yo'qotmaslik, keyin aniq qayta olmaymiz. Kim biladi, balki bu illyuziyalar olamidir. Mana men qarab qilyapman, mana bunday qarasa xona yo'q. Aslida Ha, xona yo'q. Mana bemalol o'tsa bo'ladi. Ma endi qaytib ko'ramiz. Bo'ldi, ketdik. qanday o'tish mumkin? Va biz yana mana shu. Xo'sh, endi buniga kiramiz. Buni esa samoviy dunyo. Balki kimdir olamlardan samoviy dunyoga borgisi kelgandir. Mana sizni xohishingizga mana qarab biz samodamiz. Ha, bu uchar orollar. Balki xohlamasa bular orada yashashni, aqlda o'tish mumkin. Qayerda bir dunyo o'tlar? Ha, lekin ha. To'g'ri. Vau. Ha, nimani ko'rding? Qara, u ikki tomondan ham kirsa bo'ladi. Ammo qulay tarafdan kirish mumkin. Qani, shunday kelib turib sakraymiz. Op, mana men bu tarafdaman, portal oldida. Ho. Shoshma, shoshma. Agar men bu tarafdan ko'rsamchi? Salomma. Hech narsa o'zgarmayapti, bu g'alati. Ha, to'g'ri aytasan. Ma to'xta, o'sha yerda tur. Mana men bunday aylanib ko'raman. Op, baribir shunday ekan. Bundaysiga ham xuddi shunday. Bu hech qanday montaj emas. Bu xona xuddi dori qilinga o'xshaydi. Aqlni o'tish mumkin. Hamma va oxirida chiqish, bu yerdan o'tishga ozgina jasorat kerak. Ma orqamdan yur, ketdik. Ma hozir jasorat qilaman. Sen esa orqamdan qolma. Yo'q, yaxshisi hozir tush yerga. Oh! Ma, sen ham chiqaver. Nima, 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 nima? Xush kelibsan yangi olamga, ma. Hayron qoldingmi? Buni hammasi dumaloq shaklda qilingan. Biz qayerdan kirdik, chiqdik? O'zi qayerdan? Ma ozgina yetmadi. Qaytib kirasanmi?